Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan doktor Jonzoqov. Bugungi mavzuyimiz bu juda dolzarb bo'lgan mavzulardan biri va bu bo'yicha juda ham ko'p savollar, juda ko'p bemorlar bizga murojaat qilib kelishyapti. O'sha oyiga 50 tadan ortiq odamni aynan mana shu kasallik bo'yicha demak yotqizib davolab uyga jo'natib olyapmiz. Demak, quloqdagi shovqin haqida gapirib o'tmoqchiman. Bu videoni ko'rishdan oldin bizni bir bemorimiz o'sha o'zlari biz o'sha iltimos qilganmiz, ko'ndirganmiz u kishini. Mana shu haqida demak bizni lecheniyamizni qanchalar u kishiga foyda bergani haqida gapirib o'tganlar, o'sha narsani eshitsak. Assalomu alaykum azizlar. Demak, navbatdagi bemorimiz bizga Andijon viloyatidan Samarqand shahriga tashrif buyurganlar. Bu kishining yoshlari demak 60 dan oshgan. 5 yildan beri quloqda shovqini bilan oldimizga kelganlar. Bu kishiga demak 5 kunlik davo muolajalarini qildik. 5 kun ichida quloqdagi shovqinlari taxminan 40-50% ga tushdi. Endi biz qilgan muolajalarimizdan keyin dorilar to'liq so'rilib ketishi uchun yana demak 1 oylab taxminan vaqt ketadi va undan keyin yanada natijalari zo'r bo'ladi. Xola, siz mana shu klinikaga kelib, Andijondan Samarqandga kelib, haqiqatda natija oldingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Mana men Andijondan shu YouTube orqali shu Otabek Jonzoqov bilan suhbatlashdim. Suhbatlashdan keyin shu o'zimga shifo topish uchun shu Andijondan Samarqandga yubordim. Xudoga shukr, Allohning yo'lida keldim mana. Alloh Xudoyim shifo berdi. Shu bola sabab ancha boshim 5 yildan beri men davolanaman. Shifo topganim yo'q edi. Shu yerga kelman 5 kun ichida ancha shovqinlarim kamaydi. Uyqularim yaxshi bo'ldi. Ish qilib xursandman kelganimda. Noliganim yo'q. Rahmat doktorlarga. Joninglar sog' bo'lsin. Har doim namozlarimni duo qilaman. Mana bu xursandlik ko'z yoshlari. Shuning uchun ham agarda sizlar ham shunaqangi muammo yuzaga kelayotgan bo'lsa, marhamat bemalol klinikamizga tashrif buyurib, bizdan davo muolaja olib ketishingiz mumkin bo'ladi. Demak, azizlar, ko'rib turganingizdek, demak bu kishi andijonlik xola 60+ yoshdalar, ya'ni 60 yoshdan oshganlar. 5 yildan beri quloqdagi shovqin bilan umuman bormagan doktori yo'q, o'zini aytishi bo'yicha. Bir joyda 7 kun, bir joyda 10 kun, bir joyda 5 kun, bir joyda 7 kun shunaqa qilib davolanib kelganlar. Bizni oldimizga Andijon viloyatining Izboskan tumanidan, ya'ni taxminan 650 kilometr masofani bosib Samarqand viloyati Samarqand shahriga Medfas klinikasiga tashrif buyuryaptilar. O'sha kunning o'zida demak bu kishini audiometriya qilyapmiz, tekshiruvlar qilyapmiz, endoskopiskiy va bu kishida demak o'sha 2-darajali sensornevral qattiqquloqlik va tinnitus chap tomonlama demak aniqlanyapti. Ya'ni quloqdagi shovqin. Birinchi kundan, davoni birinchi kunidan ertasi kuniga xola o'zi yaxshi uxlashni boshladim. Shovqinim birdaniga 30% kamaydi deb aytgan. Birinchi kundan. Ya'ni bu kishiga zo'r ta'sir qilgan. Undan tashqari bizda albatta fizioterapiyamiz bor, fiziolecheniyalar oladi, ukollarimiz bor, o'shalarni qilamiz. Demak, burnidan, quloqning orqasidan demak jo'natib dori-darmonlarni shunaqa qilib demak xolani davosini ancha, og'ir kasalligini ancha yaxshi qilib berdik va hattoki shu darajada qilib berganimizdan bu xola yig'lamay yuborganlar. Rahmat, ya'ni aynan rahmat. Bunaqangi bemorlarni biz hozirgi paytda juda ham ko'p davolayapmiz. Va agarda siz ikkilanayotgan bo'lsangiz, mana shu doktorga borsam qanday lecheniya olaman, nima bo'laman deyotgan bo'lsangiz, marhamat, bemorni o'z tili bilan aytib o'tiribdi. Biz juda ham ko'p bemor davolaymiz, lekin uni ichida bir 99% hech kim bilmasin, hech kim kasal deb o'ylamasin deb videoga oldirtirmaydi. Shunaqa uyaladi bemorlar, lekin bu holadan biza rezultat juda ham zo'r bo'lganligi uchun iltimos qilganmiz va o'zlari demak xo'p deb qilganlar, lekin shundan yuzini ko'rsatmaganmiz xolani. Undan tashqari mana shu hola bilan birgalikda bir taxminan parallelni 10 kishini, 9 kishini, bu holalar 10 kishi edik, 9 kishi 10 kishini davolagan edik va hammasi bizdan mamnun bo'lib ketgan.
Ya'ni shunday kelgan paytida hattoki burundan dori yuborayotgan paytimizda dori quloqqa borayotgan bormayotganligini sezmagan odamlar oxirgi kunlarda o'sha quloqdagi shovqini pasayib, demak dorini quloqqa borayotganligini sezgan edi. Endi bu yerda yana bitta narsani hisobga olish kerak. Misol uchun oldimga 10 yil, 15 yillik quloqdagi shovqin, tinnitus bilan oldimga kelishadi va mendan 3 kunda, 4 kunda, 5 kunda mo'jiza kutishadi. Azizlar, men doktorman, vrachman, men sehrgar emasman. Shuning uchun ham sizlarga bu tavsiyam, sizlar mana davo topmay yuribsizlar. Bu yoqda boryapsizlar, bu yoqqa boryapsizlar, bu yoqqa boryapsizlar, bo'yinlaring cho'zdiryapsizlar, bir narsalar qilyapsizlar, misol uchun hech qanaqa davo topmayapsizlar-da, bu yoqqa kelib 3-4 kun ichida qisman bo'lsa ham pasayyapti eshitish o'sha shovqinlaringiz. Shunga shukr qilmasdan nimaga yo'qolmayapti deyapsizlar. Misol uchun, azizlar, unaqa qilib ishlanmaydi. Bu unaqa ishlamaydi. Birinchi etap lecheniямizda 30% gacha pasaysa juda ham katta natija degani bu. Birinchi etap lecheniyada. Bir xillarda 10% pasayadi, bir xillarda 20% pasayadi. Bir xillarda 70% gacha pasaygan joylar bor. Ozgina shovqin qolgan paytlar bor. U narsa nimaga bog'liq? U narsa bu shovqin qachon paydo bo'lganiga bog'liq. Bu birinchisi. Ikkinchisi, sabr bilan biroz og'riqli bo'ladi. O'sha ukol qilamiz quloqni orqasiga, bari og'riqli bo'ladi, igna kiradi, boshqa qiladi. Ana shu narsalarga sabr bilan, endi og'riq bo'lganda juda ham og'riqli bo'lmaydi, lekin chidasa bo'ladigan og'riq. Bir xillar burun to'sada juda qiyshiq bo'ladi, juda ham qiyshiq bo'ladi. Ularda misol uchun suyak xalaq berib turadi. O'sha paytda biz iloji boricha, demak, maksimalni og'ritmasdan qilishga harakat qilamiz. No, baribir bitta narsani hisobga olish kerak. Bu protsedura biroz og'riqli. Unga chidab bo'lmaydi emas, chidab bo'ladi, bemalol chidasa bo'ladi. Hech qanday xavotir oladigan narsa yo'q. Mana shu xola ham, andijonlik xola ham boshimni aylantirib tashlasa kerak, oyog'imni teskari qilib yerga yotqizib qo'ysa kerak deb o'ylaganlar, lekin kelganlaridan keyin, "Voy, shumi? Ana yaxshi bo'lib ketdi" deb aytganlar o'zlari. Juda ham xursand bo'lib, o'sha 5 kun yotganlar bu kishi. O'zi aslini olganda 7 kun yotishlari kerak edi. O'sha zih bo'lib, ya'ni zerikkanlari uchun ham bu kishini, demak, majburan Andijonga yuborib o'rganmiz, lekin albatta 3 oydan keyin qaytib kelish sharti bilan. Chunki lecheniyani yana davom ettirish sharti bilan, demak, javob berib o'rganmiz. O'zlari ham biladi mana shu kishini, agar o'zlari ko'rayotgan bo'lsalar, u kishi bilan birgalikda yotib davolangan bemorlar ham bor edi, qatnayotgan bemorlar ham bor edi. Ya'ni Samarqand shahridan yoki Samarqand atrofidan bo'lsa, ko'pincha o'sha qatnattiraman bemorlarimni, lekin chetdan ko'p kelishadi. Masalan, Surxondaryodan, Navoiy viloyatidan, Toshkent viloyatidan, Toshkent shahridan ham kelishadi. Demak, Sirdaryo, bu Xorazm, Qoraqalpoqdan ham juda ko'p kelishadi va ularning hammasi, deyarli hammasi 99.9% yotadi. Bu yerda hech qanaqa tanish yo'q, hech kim yo'q. Mana shu yerda yotadi. Bizning demak koykamiz 450 ming so'm. Siz minimalni 7 kun yotishingiz kerak. 7 kun yotishingizga, demak, sizga taxminan 3 milliondan ziyodroq pul ketadi. 3 million 300, 3 million 400 ketadi. Dorilar bilan yana 1,5 million, itogi 5 millionlar pul ketadi. 4-5 million atrofida, demak, xarajat qilasiz. O'shani hisobga olib kelsalaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki shu sizdan pullaringiz ketyapti. Misol, deyarli oldimizga kelayotgan 99% odam hammasi aytadi: "Bu yoqqa bordim, pulim ketdi, bu yoqqa bordim, pulim ketdi." Yo'q, bu yoq va oxir mana shu yerda qanaqadir bir xachabi minimum bo'lsa ham natija oldim deyishadi. Va quloqdagi shovqinni ancha munchasi bartaraf etilayotganligini biz ko'ryapmiz. Mana shu andijonlik xola misolda. Bu kishi shu paytgacha bo'lgan bemorlarimni qaysidir ma'noda odzovi desam bo'ladi. Chunki men bir oyda taxminan 50 ga yaqin odamni quloq shovqini bilan bog'liq bo'lgan muammosini davolashga harakat qilaman. 50 ta odamni o'tkazaman bir oyda o'rtacha. Ularni taxminan bir 30-40 tasi chetdan kelishadi va yotib davolanishadi, hamda 20 tasi o'zimizning viloyat, ya'ni Samarqand viloyat atrofida, Samarqand shahri atrofida bo'lganligi uchun ularni qatnattiraman. Lekin juda ham ko'pchiligi aynan mana shu insonlar, demak, minimalni 7 kun yotib ketishadi.
Azizlar, quloqdagi shovqinni bitta tabletka bilan yoki bitta qanaqadir bir ukol bilan tuzatish juda ham qiyin. Albatta ilojsiz narsani o'zi yo'q, lekin tuzatish juda ham qiyin. Telefon qilasizlar, Namangandanman, bora olmayman, bitta tabletka ayting deysizlar. Surxondaryodanman, bora olmayman, tabletka ayting deysizlar. Tabletka bilan tuzalganlaringizda kim qachon tuzalib ketgan bo'lardilaringiz. O'sha tabletka chiqqan edi. Lekin u yerda boshqacha ishlar bajarish kerak. Ya'ni bu yerda konkretno giperdiagnostika qilinishi shart. Birinchi navbatda albatta audiometriya shart bo'lsa o'sha demak qon tomirlar Doppler grafiyasi va juda ham shart bo'lsa MRT qilinishi kerak bo'ladi. MRT, miyani MRTsi kerak bo'ladi. Uni ham o'zim aytaman, agarda qanaqadir bir o'sha demak kerakli asos topsamgina aytaman. Shuning uchun ham azizlar, yuqori ta'kidlab o'tganimdek, siz niyat qilib, mana shu insonda yaxshi tuzalib ketaman, yaxshi davolanib ketaman deb niyat qilib kelayotgan bo'lsangiz, albatta kamida bir haftaga davolanaman deb niyat qilib ketishingiz kerak. 3 kun, 4 kun lecheniya olib, o'zgarish bo'lmayapti-ku, doktor hech qanaqa o'zgarish bo'lmayapti-ku desangiz, o'zingizni aldagan bo'lasiz. Menga farqi yo'q. Men doktorman, men dorilarni qilaman, u yog'i o'zingizdan. Bu ham yolg'on ekan desangiz, yolg'on bo'lib qolaveradi. Lekin rost ekan desangiz, rost bo'laveradi. Chunki bu dunyo shunaqa dunyoki, nimani izlasang shuni topasan. Mana shu ayol ishondi bizga, haqiqatda quloqdagi shovqini bartaraf bo'lishiga ko'zi yetdi, kelib davolandi. Andijondan 650 kilometr uzoq masofadan ertalab soat 5:30 ga yaqin, kechqurun 8 da chiqqanlar bu kishi. Ertalab 5:30 ga yaqin bizni klinikamizga tashrif buyurib, shuncha qiyinchilikka qaramasdan turib davolanib ketyaptilar. Butunlay begona, butunlay boshqa madaniyatli shahar. Butunlay boshqa madaniyatli joy. Vodiy umuman boshqa madaniyat insonlari, bizni Samarqandning madaniyati bu umuman boshqa insonlar. Misol uchun, hattoki tilimizda ham juda katta o'zgarishlar bor. Shunga qaramasdan turib, O'zbekistonda bo'lganliklari uchun kelyapti. Ya'ni haqiqiy tuzalmoqchi bo'lgan inson mana shunaqa bo'ladi. U qolgan narsa yolg'on bo'lmagan gaplar bo'ladi. Doktor bormoqchiman, yo'qman, bu yo'qman deb faqatgina meni bezovta qilasizlar. Masalan, kechqurun 11larda yoki 8da telefon qilib bitta dori ayting deydi, tabletka ayting deydi. Qanaqa tabletka aytishim mumkin deb o'sha payti bemorlar bilan demak noto'g'ri tushunchaga borib qolishimiz, konfliktga borib qolishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun ham azizlar, agarda siz haqiqatda davolanmoqchi bo'lsangiz, niyatingiz bo'lsa, meni sinash uchun emas, haqiqatda davolanish uchun kelmoqchi bo'lsangiz, marhamat, eshiklarimiz ochiq. Sinash uchun kelmoqchi bo'lsangiz ham eshiklarimiz ochiq. Marhamat. Demak, ish faoliyatimiz Samarqand shahrida. Telefon raqamim, agar telefon raqamimga telefon qilsangiz, men qaysi klinikada ishlayotganligimni sizga aytib, bemalol demak lokatsiya tashlab berishim mumkin bo'ladi. Azizlar, sizning sog'lig'ingiz siz uchun muhim ekanligini yodingizdan chiqarmang.